O'rtoqlar, mana bunaqa mashinalarda davom etamiz tozalaridan. Mana yili necha buni aka? 2001-yilda ishlab chiqarilgan mashinani ko'rishlaringiz mumkin. Qarshi mashina bozoridan toza turibdi mashina. To'g'ri, 2006-yilda ishlab chiqarilgan arzon Nexia'larda davom etamiz, Nexia 1-larda. Mana ko'rishlaringiz mumkin 2006. O'rtoqlar, 2011 ga 2012 mashina 2011-yil salondan chiqqan. 2012-yil taqdimot bo'lgan o'rtoqlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 ko'ramiz o'rtoqlar. Mana Nexia 2 ishqibozlar uchun mana Nexia juda ham qarshi mashina bo'ldi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli vatandoshlar. Siz Saroy TV kanalini kuzatyapsiz YouTube'dagi. Ayni damda qarshi mashina bozoridan chiroyli qilib video roliklarimizni boshladik. Sizlar bittadan mehnat qadrlamoqchi bo'lsangiz, bittadan like bosib qo'yib, kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Hech kimning hech qanday haqqi ketib qolmaydi, obuna bo'lish bo'lsa ham, like bossa ham. Mehnatimizni qadrlagan bo'lasiz, bir donadan like bosib, obuna bo'lgan bo'lsangiz, 75% inson bizni obuna bo'lmasdan tomosha qilyapti. Iltimos obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Demak, video roliklarimizni boshladik. Dehqonlardan, arzonlardan qo'ldan kelgancha ko'rsatganman. O'rtoqlar, mana bunaqa mashinalarda davom etamiz tozalaridan. Mana yili necha buni aka? 2001-yilda ishlab chiqarilgan mashinani ko'rishlaringiz mumkin. Qarshi mashina bozoridan toza turibdi mashina. Bir tomchi kraska yo'q. Bir tomchi kraska yo'q, 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Sonistrom milor, eksport variantdagimi deyman-a mashina. Gidrolikasi yo'q, prostoy mashina ekan. Xo'p, akkumulyatorimiz yangi turibdi, chunki yashilchasi yonib turibdi. Benzinda yuradi mashina. Gaz ko'rmagan mashina. Gaz qilinmagan. Faralarimiz ham o'rtacha turibdi, yomon emas. Tumanki yo'q ekan, bitta tumanki qilib olish kerak. Miyaqqa balon qilingan. Mana shu miyaqqa balon. Miyaqqa balon. Toska kalpaklar taqib qo'yilgan 13lik razmerdagi balon. Mana gaz ko'rmagan mashina. Gaz qo'yilmagan mashinaga damkrat, kluch, zapaska balon hammasi joyida turibdi. Yangidek mana. Yangidek turibdi mashina. Tonirovka qilingan oynalar. 100 mingga qildirib yotmaysiz. Mana orqadan ko'rinishi ko'rishlaringiz mumkin. Qayerda mashinasi aka bu? Kosonning mashinasi. Kosonda ham mana saqlangan mashinalar bor ekan. Faqat ko'pincha ularda bo'laydi. 254 ming yuribdi ekan probek. Tarpeda mana ko'rishlaringiz mumkin. Nechinchi qo'l mashina aka bu? Birinchi qo'l. Birinchi qo'l o'zingiz mingansiz? Ha. Mening dadamdan kiyinibman-da. Akamiz dadasi mingan ekan. Dadasidan kema o'zi minyapti ekan. Bir qo'l mashina ekan. Mana mashina 245 ming bo'ldi, probek. Bir dehqon mashinasi. Ko'rsangiz mumkin, chiqollari ham chiroyli turibdi. Ikkita parda toqasiz. Xo'p. Metan gaz qilsangiz, mashina mazza qilib minasiz. Toza mashina chunki. Aka, qancha so'ralyapti bu? Qancha aytilyapti? 60 aytilyapti aka. 60 million savdosi bor. Bermagan narxingiz qancha bo'ldi aka? Naqdga. 53,5 savdo bo'lgan. 53,5 ga tiniq savdo bo'ldi, bermadingiz baravar. 53,5 ga bermadi. 54 ga bugun chiqadi aka. 54 ga chiqsa kerak bugun. Bo'lmadi, aka endi bozor. Bozor ko'rsatadi-a 54 ga. Kelishib qolsa kerak. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz aka. 97lik 97lik 952705 952205 7705 7705. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kosonning mashinasi o'rtoqlar, toza mashina. O'rtoqlar, 2006-yilda ishlab chiqarilgan arzon Nexia'larda davom etamiz, Nexia 1-larda. Mana ko'rishlaringiz mumkin 2006-yilda ishlab chiqarilgan qora buferlik, oq metallik rangdagi mashina. 2006-yilda ishlab chiqarilgan soni stromelor motor, juda ham yaxshi motor, haqiqiy bitta gap bilan aytganda jaydari motor, juda ham yaxshi motor mana shu. Prostoy mashina ekan. G'irt prostoy, eksport variantdagi mashina. Propan. Mana ko'rishlaringiz mumkin, propan bor, akkumulyator o'rtacha turibdi. Faralarimiz ham yomon emas. Mana ko'rishlaringiz mumkin, tumanka bor, balon holatiga keladigan bo'lsak, balonimiz ancha xizmatingizni qiladi. Yangi balon qilingan.
Yangi balon 13 lik balon. Propan tabletka, buni ko'rishlaringiz mumkin, damkrat, kluch joyida. Mana taglarini ko'tarib ko'raylikchi. Polishumka qilingan mashina. Polishumka bo'lgan. Kalongalar ham dastdan qo'yilgan. Tonirovka qilingan ekan, ha? Polni tonirovka qilingan. Tonirovka qilingan. Mana kalongalar bor, slitel. Xo'p. Slitel. Mana kenut kalonka ekan. Kenut kalonka. Shumka qilingan polni mashina. Tomla ham qilingan. Tomla ham qilingan ekan shumka. Polni qilingan ekan. Demak, mana buni polni deyiladi. Telefon kelyapti aka sizga. Xo'p, torpedalar yaxshi turibdi. 330 ming bo'ldi probek. Ana ko'rishlaringiz mumkin. Pioner magnitofon juda ham qimmat magnitofon 1 million turadi mana shu o'zi. Hala bularga kuymaydi. Xo'p, rezina qilingan polik yo'q. Polik qilish kerak, juda ham kerakli narsa. Polik. Ana ko'rishlaringiz mumkin. Siklopadonlarimiz hammasi joyida turibdi. Mashinaga qarab minilgan ekan. Aka, buni kraskasi qanday? Makonlansa parotlarimiz bor. Kapotda bor, ha? Kirlo bor, kapotda bor. Kirlo, kapotda petno bor. Qancha so'rilyapti bu? 55. 55 savdosi bor. Bermagan narxingiz qancha bo'ldi naqdga? 49. 49 millionga naqdga so'rashdi, bermadingiz. Mana keyin. Demak, barobar 50 ga chiqadi bugun. Barobar 50 ga ana olishlaringiz mumkin mashinani. Bir donadan layk bosib qo'yamiz. Qayerda mashinasi aka bu? G'uzor. G'uzorni mashinasi. Mana g'uzorni mashinasi. 330 ming yurgan mashina. Men 50 millionga olishlaringiz mumkin. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz aka. 90 lik 522 1313. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishlaringiz mumkin. Necha kar pulitlar bor aka? Yo'q, ha? Pulitda yopishtirib qo'yilgan ekan. Telefon qilishingiz mumkin. Demak, keyingi mashinaga o'tamiz, videolarimizda davom etamiz o'rtoqlar. O'rtoqlar, 2011 ga 2012 mashina, 2011 yil salondan chiqqan, 2012 yil taqdimoti bo'lgan o'rtoqlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin qarshi mashina bozoridan, albatta, Nexia 2. 2012 mana ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p. Donus 1.6 motorda juda ham yaxshi motor. Mana shu 3-chi pokoleniya metan qilingan. Yaxshi deganim, zubjet keremini vaqtida almashtirsangiz bo'ldi. Hammasi yuraveradi joyida. Atalanta akkumulyator yashilchasi yonib turibdi. Ana ko'rishlaringiz mumkin. Gidrolika bor, tormozlar jetkis, mana tormozni asosiy yuragi. Mana shu narsa. Chunki juda ham yaxshi bo'lmasa-da, lekin tormoz mana shu. Nexia'ning yomon emas, ish qilib, ko'p kishi yomon deydi. Antpress, hop, mufta yog'i aytib o'tdim, 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Faramiz juda ham yaxshi turibdi. Tumanka bor. Balon holatiga keladigan bo'lsak, balonimiz ancha xizmatingizni qiladi. Miyaqki balon qilingan, yangi balon. Yangi balon. Aka, bosib yuboringda. Tagini ko'raylikchi, mana tagi. Hozirroq zanglagan joyi bor ekan, unga diqqat qaratib o'tmang, yomon emas ish qilib. Xo'p. Damkrat kluch bor. Buni metan. 90 80 tali metan ekan, tonirovka qilingan, 100 mingga qildirib yotmaysiz shuni ham. Xo'p. 189 ming bo'ldi probek. Halol bo'lsa. Xo'p, torpeda ideal turibdi. Mijikar pulutlar bor. Ana ko'rishlaringiz mumkin. Pulutlar bor. Audio sistemalarimiz ishlab turibdi. Chiroyli qilib jihozlarimiz ham yomon emas, yaxshi turibdi.
polik rezina hammasi qilingan ekan mashinaga. Mash rezina almashtirish kerak bo'ldi. Sklopada yo'mliklarimiz ham yaxshi turibdi, yomon emas. Chumka qilinmagan. Vakovlarimizga poritniklarimiz bor. Aka kirasgacha kapotda bor, orqa eshigida bor. U tomonda? Bu tomonda eshigida bor. Bu tomonda eshigida bor, kapotda bor. Petno bor. Qancha so'ralyapti bu? 55 so'ralyapti. 55 savdosi bor. Bermagan narxingiz qancha bo'ldi aka? 50 millionga naqdga bermadingiz. 52 qo'shsa chiqaraman aka. 52 qo'shsa mana mashina olishlaringiz mumkin. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 93lik 900 94 49. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishlaringiz mumkin. 52 qo'shsangiz chiqadi mashina. Qayerda mashinasi aka bu? Muborak mashinasi. Mana muborak mashinasi. Bemalol aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin, haqiqiy dehqonning mashinasi. Kanaldan uzoqlashmaymiz o'rtoqlar. Bir donadan like bosib qo'yib, mehnatni qadrlagan holda. Demak, videomizni davom etamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 ko'ramiz o'rtoqlar. Mana Nexia 2 ishqibozlari uchun mana Nexia juda ham qarshi mashina bozorida mashina juda ham ko'payib ketyapti, nimagadir hamma sotgisi kelyapti. Oladigan odam o'zi yo'q, lekin 2014-yilda ishlab chiqarilgan mashinani aytib o'tdim. 1.6 donus motorda juda ham yaxshi motor, mana shu motor, faqat zubchat kerakmindi, vaqtida almashtirsangiz bo'ldi. Kondisioner bor, Atalanta akkumulyator yashilchasi yonib turibdi, yangi turibdi. Gidrolika bor, tormozni Jetkis, Antifres, xo'p, mufta yog'i. 3-chi pakalini metan bor. Menimcha hamma narsani aytib o'tdim. Men qolib ketib degan Eco Mazda. Ko'rishlaringiz mumkin, faramiz yomon emas, yaxshi turibdi. Tumanka bor, balon holatiga keladigan bo'lsak, Joski balonmi deyman mana shu aka? Kalpaylar taqib bo'lgan, chiroyli qilib 14 razmerdagi balon. Mana bagaj ko'raylik taglarini. Qanday turibdi? Mana ko'rishlaringiz mumkin, yomon emas. Chiqib mana shu yerda zanglagan joyi bor. Toza turibdi mashina. Kulish bor, zapaska bor. Damkrat kelsangiz qilib beradi. Xo'p. Hamma narsa joyida turibdi. Probekti bilaylik. Nechi bo'pti ekan? Turizi 20 ming bo'ldimi probek? Turizi 20 ming bo'ldi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, chiroyli qilib chiqola taqib qo'yilgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, polik qilinmagan rezina tashlab qo'yilgan shunka bor deyapti akamiz. Sklopada yo'mliklarimiz ham toza turibdi ekan. Singan joylari yo'q. 2014. Shunka bo'pti ekan aka mashina. Bakovlarimizga mana poritniklarimiz bor. Mashina chiroyli turibdi. Aka bu taglari ham shunka qilingan. Taglari ham shunka qilingan, mana tonirovkalar bo'lgan. 100 mingga qildirib yotmaysiz shuni ham. Minishga tayyor. Minishga tayyor. Gaz solish kerak, minish kerak. Qancha aytilyapti aka bu? 7 ming deyapmiz, kami bor. 7 ming dollar savdosi bor. Bermagan narxingiz bo'ldimikan? Qancha bo'ldi? Jazman hali so'ramadi hech kim. Jazman so'ramadi. Qancha bo'lsa berib yuboriladi aka, musofirda ishlash oson emas musofirlar uchun. 6.5 bo'lsa beramiz. 6.5 ming dollarga berib yuboriladi. Qaralgan motorlarga javob. Kraska toza. Kraska 10 kirlarga ozroq bor. 10 kirlarga ozroq petno bor. Petno bor. Do'stlar, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. 6.5 ming yana ham musofirlar uchun kelishtirib beriladi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz aka? Telefon nomeringizni aytib yuboring. 97lik 385 08 08 07 07. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Qarshi mashina bozorida mashina turibdi. Qayerda mashinasi bu? Kitobniki. Kitobni mashinasi. Mana kitobdan qarshiga ketdi degan akamiz. Aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin. Metan bor. Gazni qo'yish kerak, minish kerak mashinaga.